Assalomu alaykum hurmatli Hamyonbop kanalimiz obunachilari va kuzatuvchilari. Hammanglarga xayrli kun tilagan holati 26-aprel 2026-yil sekin mashina bozorga qarab avtollar olgan tushdi. Musofirdigilar, safardigilar salomat, sog'-salomat oila bag'riga bo'lsin. Alloh har bir kunimizga xayr baraka yog'dirsin. O'zingizda sotiladigan nedvijimiz uy-joy mashinalar bo'ladigan bo'lsa, bemalol ko'rsatilgan nomerga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Qo'ldan kelgancha hammasini Instagram, Telegram, YouTube'larga joylab beraveramiz. Yaxshi narsalar chiqyapti. O'ta obuna bo'lib qo'yilib, yo'lidan ham qo'yilyapti. Endi kichkinaroq narsalar bo'lgandan keyin Instagram bilan Telegramga joylaymiz. Vaqti kattaroq narsa bo'ladigan bo'lsa, YouTube'ga qo'yamiz. Lekin yo'lagan o'ta obuna bo'lib qo'yadigan bo'lsanglar, shu vaqt kichkina narsalar juda ham yaxshi narsalar qo'yilyapti, xudo xolasa. Qo'ldan kelgancha Hamyonbop narxlarda qo'yamiz. Taninglar sog' bo'lsin, umringiz sog' bo'lsin. Biz sekin ishlarimizni boshlaymiz. Duolarda eslab qo'yasizlar. Bozorga qarab kirib keldi. Ko'pchilik so'raydigan narsa, mana 2006-yil Matiz ko'rib turibsizlar, stiker yashil toza berilgan. Matizga bermayapti. Umuman unaqa narsa yo'q. Shunaqa gaplar ham chiqib ketib qoldi. Mana 2006-yil Matizga ham yashil stiker bergan. Shahar markazlarida bemalol mashina boshqarib yursa bo'ladi. Hop, 2006-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. Probegi 225 ming bo'lgan. Mashina benzinda 3 talik, 4 ta ballon holati yaxshi, yangi, chexol, evakordan polik, nilonimlar, yaxshi rul qo'yib qo'yilgan ekan mashinaga. 2200 yozgan ekanlar, akam bilan savdo qilib gaplashuvdi. 2100 bo'lsa berib yuboraman oxirgi narxi dedilar. 90lik 994 99 69. Bozori bersin, barakasini bersin, aka. Sog' bo'ling. Buni bilmaysizlarmi? Narxini bilamiz, o'zi kelsin. Hali choy ichgan ket. Yili nechi? 25. 2025 LTZ luksus varianti bo'lyapti. Avtomat korobka, propan qo'yilgan mashinaga. Probegi 14,5 ming bo'lgan. Puli necha pul bo'lsa berib yuboriladi? Harflar gaplashamiz. Yo, yetgandirlar, baribir so'ralayotgan startga narx bo'ladi-ku. 13800 deyapti. 13800. Tepasiga so'dasi bo'ladi. Telefon nomer 94. 490 000. Bozori bersin, barakasini bersin. Hammaga nasib qilsin. LTZ variantini so'raganlar uchun luksus variant bo'ladi. Kalitsiz kirish tizimlari, propan gaz bor mashinada, evakordan polik, avtomat korobka. 18 so'rashayotgan ekan, yana tepasiga kelsa so'dasi bordilar. Probegi ham yaxshi ekan, 14,5 ming bo'lgan ekan probegi. Alloh hammaga nasib qilsin. Like'lar bosib qo'yamiz. Hamyonbop Cobalt qidirib yuruvmi deylar. 2014-yilda ishlab chiqarilgan 4-paketlini gaz mashinada avtomat korobka. Mashina umumiy ust holatlari, texnik holatlari yaxshi holatda turibdi. Probegi ham unaqa qonab ketmagan. 268 ming bo'lgan probegi. Kraskali polniy emas mi? Yo'q, krilo, kapot, mashina 20% da. 20% kraska bor mashinada. 6800 so'rayapman dedilar narxini. Hozir bitta savdo qilamiz. Realni necha pul bo'lsa berasiz deb, lekin mashina umumiy holatlari yaxshi holatda. Mashinani avtomat korobka, bilasizlar, bizda hozir avtomat korobka sпрос juda ham ko'p. Temoli 4-gazlari bilan. Vo. 12. Okey, bu kelib, qo'lni ushlab savdo qilib, bering. 6000 yetsa bitadimi? Yo'q, 6 ga bitmaydi. Realni shuncha odam ko'p. 50 so'm o'tib beraman. Yo'q. 50 so'm o'tib beradan gap. Yo'q. Qarang. 6800 so'rayaptilar deb so'rayotgan pulni aytdi. 6800 so'rayapsiz, mana shu. Demak 6300 dan 50 so'm o'tsangiz 6250 bo'ladi. Shunaqa. To'g'rimi? 6250 dollarga 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Ha. Gena xolis ahvol. Afarlar xolisi, lekin mana bu tomondan ham yutug'inglar bor ekan. Hop, telefon nomeri men bilan bitta qilib aytib. Hop, Spark mashinamiz 12-yil. 210 ming yurgan. Bu kraskalari bor bunda ham, lekin modellari yo'q. Bu ham avtomat bo'ladi. Yaxshi diski taqilgan ekan mashinaga, umumiy holatlari 2012-yil. O'ta holatda. Chexol poliklar, pultlari, hamma narsalari bor. Tayyor mashina. Buni nima beramiz? Buni turbosini beraman. Bo'ladi. Bundan ham nimadir o'tamiz, baribir tepasiga kelsa. Ozgina unaqa emas, xayrisiga o'tib beraman. Xayr barakasiga tepasiga kelinsa, avtomat korobka bo'lyapti bu ham, benzinda harakatlangan mashina. Holati, ko'rinishlari yaxshi holatda turibdi, diskalari bilan mashina ochib turibdi. Chexol polik, pult hamma narsasi bor ekan. Telefon nomerimiz 94lik 636 0702. Bozori bersin, barakasini bersin. Navolarga mana shu avtomat Spark bilan avtomat Cobalt 6250 ga bunga 4000 dan nimadir o'tib beraman deb aytdilar. Bozori bersin, barakasini bersin, hammaga nasib qilsin. Sog' bo'ling.
Kelinlarga avtomat qidirib yurgan bo'lsangiz, hamyonbop narxda puli. 3900 ga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomat korobka, benzinda mashina, usti texnik holatlari yaxshi holatda turibdi, balonlar holati ham yaxshi holatda mashinani. Avtomat korobka. 1,5 yil, 2 yil oldin bu mashinalar narxi qanaqa narx bo'lardi? Bir boshini pirishlar, mashina olib tirikchilik qiladiganlar ham 5000 sa sraz yetib borishar tepasiga, savdo qilib olib bozorga olib chiqib, bu yerda qarab tirikchilik qilib sotiladi. Mana hozir 3900 ga bozorni o'zida turibdi. Yaxshi rul taqilgan mashinaga, umumiy holati yaxshi holatda. Maza qilib haydab yuradi. Avtomat korobka. 3900. Probegi 300 mingdan oshgan, lekin holati yaxshi mashinaning 2011-yil 3900. Hop. Yonida mana yana bitta turgan ekan, buni ham qo'yib ketaveramiz. Mexanika so'raganlar uchun mexanika korobka bo'lyapti. Bunda ham katta balonlar holati, o'rta holati bemalol hali yurib beradigan mashina. Bu katta motor bo'lyapti. Buni yili 14. 2014. Probegi Probek 450. narxi nech pul qilib beramiz? Bo'ladigan. 4100 bo'lsa beramiz. 4100. Baribir tepasiga kelsa xayri baraga nimadir o'tiladi. 4100 katta motor, 14-yil. Telefon nomerimiz 95 960 0959. bozori bersin, barakasini bersin. Qarang, mabodoga genga so'raydigan bo'lib qolsa, gaplashsa bo'ladi. Bo'ldi, genga ham gaplashsa bo'lar ekan. Bozori bersin, barakasini bersin. Narxni olib simyapti. 11900 ga Tracker 2 2020-yilda ishlab chiqarilgan mashina, etmetda kraskalar bor, ichlari suyaklari butun bilan mashinani Xitoy motori ham ishlab turgan ekan. Hozir mana eshitibsizlar. Motor ham yumshoqgina ishlab turibdi. Balonlar holati o'rta holatda. Primera bu. Tepada panorama lyuklari bilan mashinada avtomat korobka, salon holatlari ham yaxshi holatda turibdi mashinani. Xo'sh. Ko'rib turganinglar, 11900 ga savdo qildi, o'zi 12800 dan keluvdilar. Savdo qilib obunachilar sizlar uchun 11900 ga tushirdi. Balkim yana o'zingizlar ham kelib turib nimadir savdo qiladigan bo'lsangiz, bu narsa o'tib berishlari mumkin. Bilasizlar, bu Xitoy ekani motorini yaxshi deb aytishadi ko'pincha. Shu probegini 174 mingmi probegi? 124 ming degan probegi. Probeg 124 ming. 2020-yil Xitoy sborka 11900 ga. Kraska etmeti bor, ichlari butun holatda. Endi qaranglar. Captiva 3 to'r ko'rinishga qilingan mashina, umumiy holati yaxshi holatda. Bunda motor ham yangi motor taqilgan, 3 litrli yangi motor taqilgan mashinaga bexarajat, xudo xolasa buni ham olasizlar, haydaysizlar. 10,5 ming so'rayapman, dedilar, savdo qilinadigan bo'lsa, oladigan odam tepasiga kelsin, savdo qilib narxini kelishtirib chiroyli qilib beraman. Ko'rib turibsizlar, to'r ko'rinishga qilib qo'yilgan, balonlar holati yaxshi holatda, salonlari, polik, chexol, Android monitor, hamma narsa bor. Buni probegi 37 ming. 137 ming umumiy mashina kuzovga motor yangi taqilgan. 10,5 dan nima o'tib beramiz? Sunnatiga o'tib beramiz, kevrisi. Tepasiga kelsa, savdosi bor. Tepasiga kelsa, savdo bor, savdosini qilib berishadi. Hop, Spark 2019-yilda ishlab chiqarilgan 185 ming probeg, 4-pokoleniya gaz mashinada, yangicha mokri, J2 deyishadi. Xo'sh. Holati haydab yurishga yaxshi, pultlari bor mashinani. Tepaga shoxlar qo'yilgan ekan. Konditsionerlar bor, yangicha tablo, yangicha maytfon. 2019-yil bo'lyapti. Qancha yillarda? 185. 180. Buni nech pul qilib beramiz? 5200 ga beraveramiz. 5 mingdan bir nimadir o'tamizmi tepasiga kelsa? 5000 gacha savdo qilishimiz mumkin. 5000 gacha. Hop, 99li 843 11 11. Hop, Tracker 1 Captiva Spark uchun aytilgan uni 99li 843 11 11. Bozori bersin, barakasini bersin, hammaga nasib. Gentra qilingan Lacetti deysiz, ko'pchilik qo'yadi-yu. Bu rost ekan, Gentra bu. 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Gazlari bor mashinani, probegi 247 ming bo'lgan. Kapotda bitma bor, bitta kriloda kraska bor, yana bu yog'ini ko'rib olaverasizlar. 4 ta yangi balon mashinada. Balon demaysizlar. Pult, chexol, folik, hamma narsasi bor mashina. Kerakli narsa qo'yib qo'yilgan mashinaga. 5900 ga bosib yuboradigan joyi. Gazlari bilan tayyor, ko'rib turibsizlar. 2015-yil 247 ming probeg, mexanika
konditsionerli, gaz, hamma narsa bor mashinada. 4 ta yangi balon oyog'ida 5900 ga. Telefon nomerimizni 93lik 533 17 16. bozorga bersin, barakasini bersin. Hozirgi paytda ko'pchilik yoki davemiz gen so'rayapti. Shu narsaga ham so'rab qolsa chiqarsa bo'ladi. Chiqarsa bo'ladi. Mana genga ham chiqarsa bo'lar ekan, xudo xolasa, yog'ini o'zingiz kelishib olsangiz bo'ladi. Bozorga bersin, barakasini bersin, hammaga nasib qilsin. Nexia 2 so'raganlarga 1.6 super bez konditsioner bo'lyapti. Gazi bor mashinani, yana bitta ekonomizerlari ham turibdi mashinada. Balonlar holati o'rta holatda 2014-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Probegi 207 ming bo'lgan ekan. Holati bo'lmasa olib ro'zg'or tebratib yurishga bo'ladi. Chexol poliklari hamma narsa bor mashinada. 4200 ga 97lik 316 33 88 95lik 849 66 99 4200 yana tepasiga kelib savdo qiladigan bo'lsanglar, har biriga nimadir o't beradigan joylari bo'ladi baribir. Narxli sekin orqaga qarab tushib ketyapti, tushursin, xalq olsin, maza qilsin. 4200 ga bozori bersin, barakasini bersin, hammaga nasib qilsin. Lacetti 2009-yilda ishlab chiqarilgan 1.8 gaz bor mashinada, kraska toza, kalenkalarda bilasizlar, bunday pitnolar bo'ladi. Xo'sh, balonlar holati yaxshi, yangi holatda, tayyorlovka bor mashinada, pult, mexanika korobka, salonni ham akkuratni, chiroyli holatda turibdi. Yaxshi polik, chexol, hamma narsa kerakli narsalar qo'yib qo'yilgan mashinaga. Xo'sh, realni nech pul qilib beramiz aka oxirini? 4600 bo'lsa berib yuboraman. 4600 ga. Ko'pchilik hozir aka gen so'rayapti. Genga ham gaplashsa bo'ladi. Ha, bo'ladi. Genga ham gaplashsa bo'ladi. Telefon nomerimizni 33lik 969 07 07. bozori bersin, barakasini bersin, hammaga nasib qilsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana generalniga ham gaplashsa bo'lar ekan. Bozori bersin, barakasini bersin. Oilaviy 3 qator 7 o'rinli mashina qidirayotganlarga Arlando 2015-yilda ishlab chiqarilgan, ikkinchi pozitsiya mexanika korobka, gazi bori, gaz. 4-paketingni gazlar bilan mashina, balonlar holati o'rta holatda yurib turishga bo'ladi. Oilaviy 3 qator 7 o'rinli 7900 ga narxi. 33lik 855 16 19. 3 qator 7 o'rinli mexanika, metan gaz, hamma narsa bor mashinada, olasizlar, haydaysizlar. Metana gazi 4-paketingni metan. Telefon nomeri 33lik 855 16 19 7900 ga. Arlando 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Bozori bersin. Sog' bo'ling. Nexia 3 avtomatini so'raganlarga metan gazlari bilan 2020-yilda ishlab chiqarilgan mashina, probegi 105 ming bo'lgan. Umumiy holati mashina yaxshi holatda, 4 ta yangi, yaxshi yumshoq balon taqilgan mashinaga. Egan o'zidan oformleniya deyaptilar. 7900 naqd sanaydigan bo'lsanglar, berib yuboradilar mashinani. Biz savdo qildik, 8,5 ming so'rayapman dedilar. Savdo qilib 7900 ga tushirdik. Avtomat korobka so'raganlar uchun salon holatlari stok holatda turibdi. Mashina tayinlanmagan, egan o'zida unaqa pardoz andoz qilib olib chiqilmagan, bor holatda chiqqan. 94lik 215 83 04. Metan gaz, ekonomizer, hamma narsa bor. Bozori bersin, barakasini bersin. Nexia 3 mexanika so'raganlar uchun 2017-yilda ishlab chiqarilgan metan gaz bor mashinada. Balonlar holati yaxshi holatda. Probegi 321 ming bo'lgan. 5800 yozib qo'ygan ekanlar, savdo qilib gaplashuvdi, oxiri 5,5 bo'lsa berib yuboraman deb aytdilar. Hop. 3 ta pitno, bitta orqa kriloda kraska bor ekan, ichlari butun. Va 2 ta pitno, 2 ta pitno, mana bagaj burchagida pitno bor ekan. Ikki mana kriloni mana shu pitno bor ekan. Imam kriloda sepilgan ekan, detal hammasi o'ziniki. Detallar alishmagan. Hop. Salon, polik, chexol, Android monitor, pult bor. Kerak narsalar qo'yib qo'yilgan mashinaga. 5,5 ming bo'lsa oxiri berib yuboraman deb aytdilar. 99 702 04 10. Mexanikasini so'raganlar uchun. Bu avtomatmi? Avtomat. Xo'p, avtomatini so'raganlar uchun Nexia 3 avtomati 2017-yil bejli salon bo'lyapti. Bunda ham 4-paketingni metan gaz, balonlar holati yaxshi. Probegi 135 ming bo'lgan. Bilasizlar, bu hali Nexia 3larda bejli salon boshqa turadi. Tayyorlovkalari bor. Tayyorlovka ruxsat o'tgan. Tayyorlovka ruxsati o'tgan. To'lab olsa davom etib ketaveradi. Kraska orqa bagaji bilan nari krilosda bor.
Bagaj ikkita joyda kraska bo'lyapti. 97lik 731 11 81. Nech pul bo'lsa berib yuboramiz bunga? 6600 bo'lsa berib yuboraman. 6600 ga. Bejiviy salon 4-paketini gazlari bilan 135 ming probek bo'lyapti. Yana tepasiga kelsa, xayr barakasiga bag'rimdan o'tadigan joyi bo'ladi. Tepasida aniq bo'ladi. Pulni chiqarib qo'li ushlab savdo qiladigan bo'lsa. Bar tepasiga kelsanglar, xayr barakaga nimadir katta bo'lmasa ham o't beradigan joylari bor. O'zingizlar so'raylarga bog'liq. 97lik 731 11 81. 2022-yil eng oxirgi chiqqanlarida avtomat korobka Nexia 3 4-paketli gaz mashinada stok holatda turibdi. Chexol poliklar qo'yib qo'yilgan mashinaga. Bosh usti holatlari umumiy yaxshi holatda. Bitta oldi chap kriloda kichkinagina pitno sepilgan joyi bor ekan. Shop rejidan miyatina chiqarilgan, ya'ni kosmetika qilingan, kraska sepilmagan. Shunaqa joy bor ekan. Biz ko'rgan joyimizga yetib ketyapmiz. Probegi 122 ming. 122 ming bo'lgan. 8800 dili savdo qilib gaplashib 8,5 mingga tushirib oldik. Biz salon holatlari ham mana ko'p turgan. Eva ko'rdan polik, yaxshi chexol, Android monitor, kerak narsalar qo'yilgan bunga ham. 8,5 ming bo'lsa berib yuboraman dedi. Yana bu yoqqa o'zingizlar savdolarga bog'liq bo'ladi. Telefon nomerimiz 99lik 118 40 40. Keyin so'rasa, iloji bormi bunaqa narsalar? Qani kelaversa, xudo xohlasa qilamiz aka. Buni ham gaplashsa bo'ladi, xudo xohlasa. Epica avtomatini so'raganlar uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan mashina, probegi 190 ming bo'lgan. Ichlari but-buton hamma yog'idilar. To'sga yangi motor taqilgan mashinaga moy yemaydi deb aytdilar. Tayyorlovka mashina, luk, avtomat korobka. Xo'sh. Qo'shni salon, yana qo'shimchasiga ustiga chiroyli qilib, yaxshi nakitkali taqib qo'yganlar mashinaga. 6,5 ming bo'lsa berib yuboraman dedilar. 7200 yozib qo'ygan ekanlar. 6,5 ming bo'lsa berib yuboraman dedilar. 99lik 887 20 30 antiradar, oldi orqa registrator, mana shunday amrotlari narsalari bor ekan. 6,5 ming. Telefon nomeri aytdik. Hop. Arzonchiroq avtomat mexanika so'raganlar uchun 2013-yilda ishlab chiqarilgan 352 ming bo'lgan probegi Cobalt 2-pozitsiyasi. 5900 ga metan gazlari bor mashinani. Probegi 352 ming bo'lgan. Hop, salon holatlarini olgan odamga chiroyli bo'lsin deb yangi chexollar taqib mashinaga, rullariga chexol taqib, hamma yo'lga kam ko'rsiga bir qarab qo'yaptilar mashina. Olgan odam maza qilib haydasin deyaptilar. Bosh motor hadoviy korobkali texnik yurib turgan mashina 5900 hozir o'zlaridan yana bitta savdo qilib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Naqd pul bilan shunday ishtir, nech pul berib olamiz aka? Naqd pul bilan bo'lsa 57 ga berib yuboraman. 5700 ga. Tayyor, moy yemaydi mashina, 1 gram ham aka. Hadovoylarda ideal ishi yo'q, umuman ishi yo'q. Oladi, xudo xolasa haydaydi. Oladi, to'g'ri haydaydi. Chiqib pul sanasa ham bo'laveradi. Haydab ko'rib, bo'ldi yoqtirsa, mana chexol, salon, palon, polik, rul, chexol hammasini qilib beraman. 725 iPhone turibdi. Pioneer, 100 talik gaz. Umuman texnik ishi yo'q. Bor. Pul yetishga bo'ray arzonroq beramiz. Kelinglar, olinglar, barakasini qilinglar. 94lik 933 86 83 bozori bersin, barakasini bersin. 5700 ga ikkinchi pozitsiyasi 2013-yil metan gaz. Naqadi 4 ta yaxshi ballonlari bilan 4 ta charm xo'p. Boshladi. Matiz so'raganlarga umumiy usti holatlari yaxshi holatda, ballonlari ham yaxshi xizmat qiladi. Hali 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Probegi 300 ming bo'lgan. Chexol poliklari bor mashinani. Salonlari ham chiroyli holatda turibdi. Hop, ikkita oldi, bilasizlar, bularda mix bo'lgan bilan prostoy emas, mesorovka emas, elektropривод. Mana salonlar yaxshi chexol poliklarda turibdi. 2200 yozib qo'ygan ekanlar, biz savdo qilib gaplashuvdik. 2300 yozib qo'ygan ekanlar. Biz savdo qilib gaplashuvdik, oxirgi narxi 2000 toza bo'lsa berib yuboraman deb aytdilar. Hop, keyinga chiqadimi bu? Keyinga ham gaplashsa bo'lar ekan mana. 93lik 711 77 80 mashina benzinda harakatlangan, lekin usti holatlari yaxshi, bitta oilani xizmatini qiladi xudo xolasa. 2000 ga 2009-yil holati shunda olib o'tirib haydaydigan xudo xolasa. Hop, Lacetti avtomat korobka so'raganlar uchun 1.8 metan gaz mashinada umumiy usti holatlari o'rta holati, mabodo bamferlarda chaqa-chuqa bor, lekin kuzov o'zi butun holatda ekan. Hop, luk bor tepada, avtomat korobka bor, metan gaz bor, ballonlar holati yaxshi holatda. Kojinli qilib, salonlarni chiroyli qilib chexol taqib qo'yganlar. Evakordan polik qo'yilgan mashinaga. Yomon emas holat. Haydab
ro'zg'or tebratib yurishga zo'r. Xolos haydab yurasiz. 5,5 mingga 2010 yil edi. 2010 yil probegi 82 ming. 382 ming bo'lgan o'ziniki. Mashina egadan to'g'ridan to'g'ri unaqa tayinlab pardoz qilib, haligi yaralarini bekitib olib chiqilmagan mashina bor holatda turibdi. Telefon nomerimizni 50 053 0097. bozori bersin, barakasini bersin. 5,5 mingga avtomat коробка. 2023-yilda ishlab chiqarilgan, probegi 43 ming bo'lgan. 4-pakelikni metan gaz ham bor mashinada. O'sha kriloda, 10 tomon kriloda kraska eshigi perxod o'tgan joyi bor ekan. Mashinaning umumiy holati yaxshi holatda turibdi. Oladigan, haydaydigan holatda, chexol, polik, 4 ta yaxshi balon, avtomat коробка, 4-pozitsiya, Android monitor qo'yilgan mashinaga. O'zini zavodskiy putlari bo'ladi, bilasizlar. Probegi ham emas, 43 ming. 2023-yil. 9950 ga. 90li 167 10 22. 2023-yil. 9950 ga. Telefon nomerlarini aytdi, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon aloqaga chiqarasizlar. Tepasiga keladigan bo'lsanglar, yana ham nimadir balkim o't berishlari mumkin. Hop, biz shu joyda ishlar JM-nikini to'xtatamiz, Innomarkaga qarab o'tamiz endi. Layklarni bosamiz. Xizmatimizni bizani har doim aytganimizdek, shu layklardan qo'llab-quvvatlab turganlardan bilamiz. Musofir safardagi salomat, sog'-salomat oila bag'riga bo'lsin. Alloh har bir kunimizga xayr baraka bersin. Taninglar sog' bo'lsin, umringlar sog' bo'lsin. Alloh hammamizni avtosalonlarga kirib, bozorlarga kirib, eng yaxshilarini olib, ota-onani ahli oilani o'tkazib duoligini olib yurishi hammamizga musharraf qilsin, nasib qilsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, layk esdan chiqmasin. Sotiladigan nedvijimiz uy, joy, mashinalar bo'ladigan bo'lsa, bemalol ko'rsatilgan nomerlarga qo'ng'iroq qilaveringlar. Instagram, Telegram, YouTube'larga joylab yuboramiz. Instagram, Telegramga o'tib, obuna bo'lib qo'yamiz. Sog' bo'ling, yaxshilikni ko'rishing.